Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana yana bitta yangilik. Agar bizdan ko'p miqdorda olib yeringlarga ekaman deb niyat qilsanglar, biz o'zimiz borib ekib berish sharoitimiz ham bor, o'zimiz olib borib beramiz yeringlarga ekib. Qarab agrotexnikalarni o'rgatib ham mana Toshkent viloyati bo'yicha, masalan chet davlatlarga endi hammasi kelishilgan narxda, bu sal qimmatroq bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib podpisasi bo'lsanglar, mana hali sotish jarayonlarini ham ko'rishinglar mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar.